6-cı bab ئۇيغۇرقاغانلىقى ۋە تىبەت خانلىقى. تىبەت خانلىقى بىلەن ئۇيغۇرقاغانلىقىنىڭ مۇناسىۋىتى. سۇڭزەن كانپو مىلادىنىڭ 630 يىلى تىبەت بىلەن كۆكنۇر تېرىتورىيەسىدە ياشايدىغان چاڭ، دى، يەنى تىبەتلەرنىڭ ئەجدادلىرى قەبىلىلىرىنى بويسۇندۇرۇپ تىبەت خانلىقىنى قۇردى. Bu xanlıq 210 yılgacha, yani 630 yıllardan 845 yılları hüküm sürdü. Sungzan Kanpo hazırki Lasani Tibet xanlığının paytaxtı qıldı. O, məmuri tüzüm və hərbi tüzümni turğuzdu. Qanun tüzüb çıxdı. Xotanga adam əvətib, Xotan Uyğurları qollanğan yeziqni, yani ehtimal Sanskrit yeziqi bolsa kerak, qubul qılıb, dövlət işlərdə yeziq qollandı. Tang sulalisi dəslibida Tibet xanlığını yeniği tartib, onu özünün başqa düşmənlərə qarşı seliş üçün miladının 641 yılı Songzan Kanpo'ga Melike Winchingni yatlıq qıldı. Songzan Kanpo miladının 650 yılı aləmdən ötkəndən keyin Tang sulalisi bilan Tibet xanlığının münasibati ancha yaxşı bolmadı. Bulubmu Tibet xani Mangzung Mangzanның vaqtidan başlap, yani 650 yıllardan 679 yıllar Tibet xanlığı bilen Tang sulalisi arasında uzungu sozulgan uruşlar başlandı. Tibet xanlığı öz teritoriyasının tabiiy şaraitinin yamanlığı, yani tağlıq işkenligi, iqliminin nacharlığı ne bahane qılıp, qoşun dövlətlərinin teritoriyasiga tajovuz qilishga kirishdi. Uyğur xanlığıda bolsa, əksicə qoşun dövlətlərinin teritoriyasini besib olish niyati yo'q edi. Miladının 830 yılı Tang sulalisining sarkardisi Liu Yansheng Tibet sarkardisi Shang Qishengga mundaq degan edi. Uyg'urlar dövlətimizning beshiga bilaya afat kelganda yordam berib bizni qutuldurdi. Ularda tajovuz qilib bir g'erish yerni besib olish niyati yo'q. Shundaq tursa, ularga rahmat etmay bo'lmaydi. Biz boshda Tang sulalisining Uyg'urqaganligi bilan ittifoqlashib, Tibet xanlığına qarşı turuş tədbirini qo'llanganligini aytgan edik. Tibet xanlığı miladının 760 yılıdan başlap nihoyat kuchaydi. Tang sulalisi bilan uzungu sozulgan urushlarni elib berib, hozirgi Sichuan o'lkasining xeyli ko'p qismini va Gansu o'lkasining hamma zaminini digidek besib oldi. Tang sulalisi miladının 783 yılı Tibet xanlığı bilan tinchlik bitimnomasini tuzidi. Bitimnomaga ko'ra, cheriklashib, ojizlab ketgan Tang sulalisi Tibet xanlığı besib olgan zamindan voz kechishga majbur bo'ldi va Tibet xanlığına qarshi urush harakatlarini to'xtatdi. Kangsuning qo'ldan ketishi Tang sulalisining g'arb allari bilan bo'ladigan aloqasini uzib tashladi. Shuningdan boshlab, Jungo, ya'ni Uyg'urlar yo'li deb atalgan yo'l orqaliqla g'arb allari bilan aloqa qiladigan bo'ldi. Tang sulalisining elchilari, savdogarlari Chang'andan shimol qarab yurib, Sadichil sepildan o'tib, Uyg'urlar davlatining ziminiga kiratdi. Ondan davomli holda shimolga yurib, Qara Balg'asunga baratdi. U yerdan g'arbga yurib, Oltaydan halqib o'tib, Beshbaliqqa kelatdi. Ondan Beshbaliqdan g'arbga mangib, Ili vodisi, Yettisu orqali O'rta Osiyo va G'arbiy Osiyoga baratdi. Mana shu yo'lning asosiy tugunlari Uyg'ur urxunqaganligining teritoriyasi ichida bo'lganligi uchun bu yo'l tarixda Uyg'urlar yo'li deb atalgan. Tibet xanlığı 783 yılı tuzilgan bitimnom orqali Tang sulalisining passispalga tushirib qo'yib, Uyg'ur urxunqaganligiga qarshi urush harakatlarini yurgizish imkoniyatiga ega bo'ldi. Tibet xanlığı 790 yilga kelganda Uyg'urqaganliqining qo'shinlarga bir necha qatim jiddiy zarba berdi va Tarim vodisini besib oldi. Oychurning vaqtida Uyg'urqaganliqining ahvoli yomonlashdi. Dastlabda 9 Oğuz deb ataladigan Uyg'ur qabilalari ichidagi qarluqlar 756 yili yog'loqlarning ba'zi bir yo'lsizligidan og'rinib, yuz o'rib g'arbga Beshbaliq, Yettisu atroflariga ketdi. Shuningdan boshlab, qarluqlar ba'zida Uyg'urlarning dushmanlari tarafidan foydalanib ketildi. Ya'ni Tibet xanlığı Beshbaliq atrofidagi qarluqlarni Uyg'urlarga qarshi turishga kuch kiritib turdi. Miladının 791 yılı Tibetlikler Beshbaliqqa hujum qilib, shaharni egallab oldi. Beshbaliq qo'ldan ketgandan keyin
İl ögəs unvanı bilən atıladigan Uyğur qağanlىقىنىڭ baş vəziri 50 ming kişilik atlı qoşunuğa özü qomandan bo'lib, Beşbalıqni Tibetliklər qoludan tartib elish uchun atlandı. Urushda Uyg'urlar mag'lub bo'ldi. İl ögəsi Qara Balğasuniga qaytib kelib, dövlətni boshqarish ishlarini o'rinlashtirib bo'lgandan keyin darhol yana 50 ming kishilik atlı qo'shinni atlandırıb Beşbalıqqa qarab yo'lga chiqdi. Beşbalıqni qo'ldan berib qo'yish Uyg'ur qağanlىقى uchun emas, Tang sulolasi uchunmi nihoyat og'ir oqibatlarni keltirib chiqaratdi. Chunki Beşbalık g'arb ellari bilan aloqa qilishda Uyg'urlar yo'li deb ataladigan xalqaro yo'ldagi eng muhim markazlarning biri edi. İl ögəsi 2-chi qitimliq urushda yana mag'lub bo'ldi. Bu urushda Uyg'ur qo'shinlarining yarmi degudek halok bo'ldi. Uyg'urlarning Beşbalık uchun ilib borgan 2 qitimliq urushiga Tang sulolasi eg'izga olg'udek darajada biror harbiy yordam bermadi. Chunki shu chaqda Tang sulolasining ichki ahvoli og'ir edi. Uning ustiga Tang hukmronligida bu ikki davlat urush bilan ajizlashsa, Jungo uchun foydali sharoit tug'iladi deydigan qarashim bor edi. Milodining 791-yili Uyg'urlarning Tibetliklar tarafidan 2 qitim mag'lub bo'lishi Uyg'ur urğunqaغانلىقىنىڭ ahvolini texmo yomonlashtirdi. Ay Tangrixonning harbiy yurishlari. Tarixiy faktlarga qaraganda, Beşbalık shu qitim Tibetliklarning qo'lida 17 yil, ya'ni 791-yillardan 808-yillar qoldi. Ay Tanrıda qut bo'lmuş. Quluq bilgi qolganning vaqtida, ya'ni 805-yillardan 808-yillar Uyg'ur urğunqaغانلىقىنىڭ ahvoli yaxshilanishga boshladi. U milodining 808-yili Tibetliklarni Beşbalıkdan qo'g'lab chiqardi va Kangsudagi Uvinnimi egallab oldi. Bulubmo Jungo tarixchilari buyi qolgan deb atagan Ay Tangrixonning vaqtida, ya'ni 808-yillardan 821-yillar Uyg'ur urğunqaغانلىقى yana kuchaydi. 9 Uyg'ur Ay Tanrıda qut bo'lmuş, olib bilgi qolgan yodigarligi va yilnomidagi ma'lumotlarga asoslanganda Ay Tangrixon, ya'ni uning nomini qisqartib shunday atadik. Tarixda doston bo'lg'idek g'albilik harbiy yurishlarni ilib borgan. Ay Tangrixon 200 ming kishidan ortiq otliq qo'shinni safarbar qilib, itoatdan bosh tortganlarning va Tibetliklarning ustiga yurish qildi. Ay Tangrixon milodining 810-yillari Yansay daryosining yuqorqi iqimida yashaydigan qirg'izlar ustiga bostirib bordi. Qirg'izlar boshda Uyg'ur urğunqaغانلىقىga itoat qilgan bo'lsa-mu, keyin isyon ko'tarib, o'z oldiga ayrim bo'lib olgan edi. Qirg'izlarning o'z oldiga ayrim bo'lib olishiga yo'l qo'ymagan Uyg'urlar ularni qayta bo'ysundirgan bo'lsa-mu, milodining 790-yillari Uyg'urlar Tibetliklarning hujumiga uchraganida ular yana mustaqil bo'lib olgan edi. Ay Tangrixon Yansay daryosining bo'yiga yetib kelganida jangovar qirg'izlarning nihoyat qattiq qarshilashiga uchradi. Lekin Ay Tangrixon botur qirg'izlarni nihoyat qattiq bo'ysundirdi. Nurg'un qon to'kildi. Ay Tangrixon milodining 815-yili Uyg'ur qo'shinlarining asosiy qismini safarbar qilib, o'zining mashhur g'arbga yurishini boshladi. U Beşbalıkni qaytib besib olgan Tibetliklar ustiga besib kelib, hozirgi Jimsar atrofida Tibet qo'shinlarini tarmar qildi. Arqadilla Kuchaga qarab yo'lga chiqdi. Shu chaqda Tibetliklar Kuchani qo'rishib olgan edi. Kucha uchun bo'lgan qonliq janglarda mag'lub bo'lgan Tibetliklar Qora shaharga qarab qochdi. Ay Tangrixon sharqqa qarab qochgan dushmanning kaynidan bo'randek tezlikda qo'g'lab kelib, Tibetliklarni hozirgi Ashma yoki Charchi atrofida tarmar qilib, nihoyat cho'ng g'albaga erishdi. Beşbalık, Kucha, Qora shahar atroflarida Ay Tangrixonning Tibetliklar ustidan qozongan shonliq tarixiy g'albisi Sharq bilan G'arb orasidagi xalqaro qatnash yo'lining omonligini kafolatlantirdi. Ay Tangrixon Qora shahar atrofida Tibet qo'shinlarini to'liq tarmar qilgandan keyin G'arbga burilib, Qashqar orqali Farg'ona va Yettisugacha yurish qildi. U Farg'ona va Yettisudagi qorliq turgashlarni qaytadan bo'ysundirib, ularni boshqaradigan tutuq dutunlarni tayinladi.
Andan keyin Urxun daryosының bo'yidagi poytaxti Qara Balg'asunga shuhrat va tantana bilan qaytib keldi. Uyg'ur Urxun qog'anliqining eng mashhurlaridan biri bo'lgan Ay Tanrıxan milodining 818-yili Tang sulolasining poytaxti Chang'anga elchi avatib, Jungo malikasiga o'ylindiganligini bildirdi. Milodining 819-yili Uyg'ur Urxun qog'anligi bilan Tang sulolasi orasida tuzilgan bitimnomaga ko'ra Tang malikasi Yuan'an Ay Tanrıxanga yotliq qilingan bo'ldi. Biz başta aytib o'tganimizdek, to'y marosimining vaqti orqaga surilgachga milodining 821-yili Ay Tanrıxan olamdan o'tib, bu qudilishish amalga oshmadi. Tarixiy ma'lumotlarga asoslanganda milodining 815-yilidan tortib 848-yilgacha, ya'ni 33 yil, Tibetliklar Uyg'ur Urxun qog'anligi territoriyasiga qadam bosolmadi. 840-yili Sharqiy Uyg'urlar g'arbga ko'chib, qog'anliqda qalaymaqonchilik yuz berganida, Tibetliklar 848-yili Beshbaliq, Turpan qatorliq joylarni besib olgan bo'lsa-mu, 865-yili Buku Tekin tarafidan qo'g'lab chiqarildi. Bu ahvolni o'z navbati kelganida tafsiliyroq bayon qilamiz. Milodining 821-yili kun tang'rida ulug' bo'lmuş qog'an deb atalgan qog'anning vaqtida, ya'ni 821-yillardan 825-yillar, Tang sulolasi Malika Tayxuni uningga yotliq qildi. Uyg'ur qog'ani Jungo malikasini Qara Balg'asunga ko'chirib keladigan chig'ida, ya'ni 821-yili Tibet xonliqining buzg'unchilik selishining oldini olish uchun Kucha, Beshbaliq qatorliq shaharlarda turishliq Uyg'ur qo'shinlaridan 20 ming, ya'ni har bir shahardan 10 ming kishilik otliqni yo'tkab, mudofaa ishlarini kuchaytirdi. Biz boshda Malika Tayxunning Qara Balg'asunga kelganligi, Uyg'urlar ordusida tantanalik to'y marosimi o'tkazganligi to'g'risida bayon qilib o'tgan edik. Shu chaqning vaqtida Uyg'ur qog'anligi bilan Tibet davlati orasida bir qitim urush bo'ldi. Tibet qo'shinlari Qara Balg'asunga 5 kunlik keladigan joygacha besib keldi. Lekin urushning oxirida Uyg'urlar Tibet qo'shinlarini chekindirdi. Uyg'ur qog'anligi Chungdi qog'an va Hazar Tekinning vaqtida, ya'ni 821-yillardan 832-yillar, o'zining qudratlik bosqichining, ya'ni 744-yillardan 830 oxirgi kunlarga yaqinlashgan, ammo texi ojizlashmagan edi. Tang sulolasining ularga to'laydigan qarz hisobiga 822-yili 200 ming top, 827-yili 460 ming top, 829-yili 230 ming top yipak mal avatganligi buni isbotlaydi. 9-asrning oldingi yarmida kuchlik Tibet xonligi ojizlab ketdi. Tibet xonligining harbiy kuch-qudrati o'z qo'shinlari bilan, bo'libmi Uyg'urlar bilan bo'lgan nihoyatda uzunga so'zilgan qonliq urushlarda xo'rab, tugab ketishga tas-tamasli qoldi. Lekin shundoq bo'lsa-mu, Tibet xonligi milodining 845-yilgacha mavjud bo'lib turdi. Uning mavjud bo'lib turishiga o'zining asosiy dushmanlaridan biri bo'lgan Uyg'ur qog'anliqining 830-yillardan boshlab ojizlab ketganligi sabab bo'ldi.